السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب O'tgan xutbada Hazrat Mus'ab ibn Umayrning zikri bo'layotgan edi. U haqda qolgan biroz parchani bugun aytib beraman. Hazrat Muslim Mavud Hazrat Mus'ab ibn Umayr haqida uning Madinaga targ'ibotchi sifatida yuborilishi hamda uning xizmatlarini zikr etib shunday deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo tomonidan hijrat qilish vaqti kelib qolgani to'g'risida qayta-qayta xabar berilayotgan edi. U zot sallallohu alayhi vasallamga hijrat joyi quduqlar va xurmo bog'lari bor shahar bo'lishi ham oydinlashgan edi. U zot sallallohu alayhi vasallam dastlab hijrat joyi Yamoma shahri deb taxmin qilganlar. Ammo bu o'y u zot sallallohu alayhi vasallam qalblaridan darhol olib tashlandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taoloning bashoratlariga muvofiq qaysi shahar bitilgan bo'lsa, u o'zini islom beshigi bo'lishi uchun taqdim etishini kuta boshladilar. Ushbu asnoda haj mavsumi kelib qoldi. Arabistonning 4 tomonidan odamlar haj uchun Makkaga to'plana boshladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z odatlariga muvofiq qayerda bir necha kishilar birga turgan bo'lsalar, ular oldiga borib, ularga tavhid borasida da'vat qila boshladilar. Alloh taoloning podshohligi bashoratini berardilar. Yana zulm, buzuqlik, fitna fasod hamda isyondan saqlanishga nasihat qilardilar. Ba'zi kishilar Uzot sallallohu alayhi vasallam so'zlarini eshitib, hayratlanib uzoqlashib ketardilar. Ba'zi kishilar esa so'zlarini eshitardilar, ammo makkaliklar ularni turgan joylaridan haydab yuborardilar. Oldindan makkaliklarning gaplarini eshitgan ba'zilar esa masxarab kulardilar. U zot sallallohu alayhi vasallamdan uzoqlashib ketardilar. Ushbu vaziyatda u zot sallallohu alayhi vasallam Mino vodiysida kezayotganlarida nazarlari madinalik 6-7 nafar kishiga tushdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulardan qaysi qabiladan bo'lganliklarini so'radilar. Ular Hazraj qabilasidan ekanliklarini aytdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Yahudilar bilan ittifoqdosh bo'lgan Hazraj qabilasimi deb so'radilar. Ular ha deb javob qaytarishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga sizlar bir pas o'tirib so'zlarimni tinglay olasizlarmi dedilar. Bu kishilar Uzot sallallohu alayhi vasallam haqlarida eshitgan edilar. Yana Uzot sallallohu alayhi vasallamning iddolariga ham ich-ichidan qiziqar edilar. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning takliflarini qabul qilib, Uzot sallallohu alayhi vasallam yonlarida o'tirib so'zlarini eshita boshladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga shunday dedilar: Alloh taoloning podshohligi yaqinlashib kelmoqda. Butlar dunyodan yo'q qilib yuboriladi. Tavhid esa dunyoda o'rnatiladi. Ezgulik va taqvo yana bir marotaba dunyoda qoyim bo'ladi. Madaniyaliklar ushbu buyuk ne'matni qabul qilishiga tayyormilar? Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlarini eshitib, ta'sirlanib shunday dedilar: Biz esa ta'limingizni qabul qilamiz. Gap madinaliklar haqida ketadigan bo'lsa, ular islomga boshpana berishga tayyor yoki tayyor emasligini biz o'z vatanimizga borib
qavmimiz bilan gaplashgach, keyingi yil kelib o'z qavmimiz qaroridan sizni xabardor qilamiz. Bu kishilar qaytib ketishgach, qarindoshlari va do'stlari orasida u zot sollallohu alayhi vasallam ta'limotlarini zikr eta boshlashdi. O'sha payt Madinada ikki arab qabilasi, Avas va Xazraj bilan 3 ta yahudiy qabila, Banu Qurayza, Banu Nazir va Banu Qaynuqo ham istiqomat qilardilar. Avas hamda Xazraj o'zaro nizolashib turardilar. Banu Qurayza va Banu Nazir Avas qabilasi bilan ittifoqdosh bo'lib, Banu Qaynuqa esa Xazraj qabilasi bilan ittifoq tuzgan edi. Uzoq muddatga cho'zilgan urushdan so'ng ularda yarashish sezimi paydo bo'lgan edi. Oxir oqibat o'zaro maslahatlashib, Xazraj qabilasi sardori Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul butun Madina o'ziga podshoh etib tan olishsinlar degan qaror chiqardilar. Yahudiylar bilan aloqa munosabatlari yaxshi bo'lgani bois Avvas hamda Xazraj Bibliyadagi bashoratlarni eshitib turardilar. Yahudiylar o'z musibatlari hamda qiyinchiliklari ahvolini bayon etib, oxirida Hazrat Musoga o'xshagan bir nabiyning kelishi vaqti yaqinlashmoqda. U kelganda biz yana dunyoda bir marotaba g'alaba qozonamiz hamda Yahudiylarning dushmanlari halok qilinadi derdilar. Madinaliklar hajga borib kelganlaridan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iddolarini eshitib, u zot sallallohu alayhi vasallam haqqoniklari ularning qalblarida katta bir joy oldi. Ular Yahudiylar bizga xabar berib yurgan payg'ambar o'sha kishi shekillik dedilar. Ko'pgina yigitlar buni eshitib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'limotlari haqqoniyligidan ta'sirlandilar hamda Yahudiylardan eshitgan bashoratlar ularning iymon keltirishlariga yordamchi bo'lib qoldi. Chunonchi keyingi yili haj paytida yana Madinadan kishilar kelishdi. Madinadan 12 kishi biz shu safar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dinlariga kirib ketamiz degan iroda bilan kelishgan edi. Ular ichida 10 kishi Xazraj qabilasidan va 2 kishi esa Avas qabilasidan bo'lgan. Ular Minoda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llariga shunday deb ahd qildilar: biz Alloh taolodan bo'lak boshqasiga sig'inmaymiz. O'g'irlik qilmaymiz, buzuqlik qilmaymiz, qizlarimizni o'ldirmaymiz, bir-birimizga yolg'on tuhmat qilmaymiz va Xudo taoloning payg'ambari bergan ezgu ta'limotlarga itoatsizlik qilmaymiz. Bu kishilar qaytib ketishgach, o'z qavmi orasida yanada shiddat bilan targ'ibot yurgiza boshlashdi. Madina uylaridan butlarni tashqariga chiqarib tashlay boshlashdi. Butlar oldida bosh egadiganlar endi boshlarini tik ko'tara boshlashdi. Ular Alloh taolodan bo'lak hech kim oldida bosh egishga tayyor emasdilar. Yahudiylar bizning asarlarga cho'zilgan do'stligimiz hamda targ'ibotimiz islom sanoqli kunlar ichida paydo qilgan o'zgarishni paydo qilmoqda deb hayratda edilar. Tavhid to'g'risidagi da'vat madinaliklar qalbiga singib borayotgan edi. Odamlar ketma-ket kelib musulmonlarga bizga o'z diningizni o'rgatinglar derdilar. Ammo madinalik yangi musulmonlar o'zlari ham islom ta'limotidan to'liq xabardor emas edilar. Sonlari ham oz edi. Ular yuzlab, minglab kishilarga islom haqida batafsil aytib bera olmasdilar. Shuning uchun ular Makkaga bir kishini jo'natib, targ'ibotchi uchun iltimos qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Habashistondan hijrat qilib kelgan Mus'ab nomli bir sahobani Madinaga islom dinini targ'ibot qilish uchun targ'ibotchi sifatida jo'natdilar. Hazrat Mus'ab roziyallohu anhu Makkadan tashqaridagi birinchi islom dinini tarqatuvchi targ'ibotchisi edi. Hazrat Muslim Mavud roziyallohu anhu yana bir joyda buni zikr etib shunday deydilar: Madinaliklarga islom xabari yetganida biroz madinaliklar haj paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashib, u zot sallallohu alayhi vasallam haqqoniyliklariga bo'yinsindilar. Ular qaytib borib o'z qavmlariga madinalik yahudiylar qaysi payg'ambarning kelishini zikr etgan bo'lsa, u Makkadan chiqib bo'ldi dedilar.
Shunda ularning qalblari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tomon rag'batlandi. Ular ikkinchi haj payti bir delegatsiya tuzib, Uzor sollallohu alayhi vasallam tomon jo'natildilar. Mazkur delegatsiya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan suhbatlashganda Uzor sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirib bay'at qildilar. Makkada Nabiy sollallohu alayhi vasallamga qattiq qarshilik bo'lgan bois bu uchrashuv makkaliklardan maxfiy bir vodiyda o'tkazildi va o'sha yerda bay'at ham bo'ldi. Shuning uchun bu Aqba bayti deb nomlanadi. Aqba so'zi tog'ning so'qmoq yo'liga nisbatan aytiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni Madinalik mu'minlarni intizomiga solish uchun boshliq etib tayinlab, ularga islomni yoyishni buyurdilar. Yana ularga yordam berish uchun o'zlarining bir navaqor sahobalari Mus'ab ibn Umayrni u yerdagi musulmonlarga din o'rgatish uchun yubordilar. Bu kishilar ketayotib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga agar Makkaning tark etishga to'g'ri kelsa, siz Madinaga tashrif buyuring degan taklif ham berdilar. Mazkur kishilarning Madinaga qaytib kelgani qisqa muddatda u yerda islomni tarqatib yubordi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana bir necha sahobalarni Madinaga jo'natdilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu ham ular safida mavjud edilar. Shundan so'ng hijratga buyurilgach, Uzor sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham Madinaga tashrif buyurdilar. So'ngra Uzor sollallohu alayhi vasallamning Madinaga borishlari bilanoq qisqa muddatda ichida barcha madinalik mushriklar musulmon bo'lishdi. Madinaga hijrat qilgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Mus'ab ibn Umayr va Hazrat Abu Ayyub o'rtasida birodarchilikni o'rnatdilar. Hazrat Mus'ab ibn Umayr Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan. Badr hamda Uhud g'azotida muhojirlikni katta bayrog'i Hazrat Mus'ab ibn Umayrda bo'lgan. Badr jangida muhojirlikning katta bayrog'i Hazrat Mus'ab ibn Umayrda bo'lgan. Bayroqni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga topshirgan edilar. Bu haqda Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotaban Nabiyyin asarida quyidagi rivoyatlarni yozganlar. Uhud g'azotida ham muhojirlarning bayrog'i Hazrat Mus'ab ibn Umayrda bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam islomiy lashkarni saflariga tizib, turli guruhlarga alohida amr tayinlaganlar. Ushbu asnoda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Quraysh lashkarlarining bayrog'i Talha qo'lida ekanligi haqida xabar berildi. Talha Quraysh bobokorlarining Qusay ibn Kilob o'rnatadigan tizimi asosida janglarda Quraysh bayrog'ini ko'tarishga haqli bo'lgan xonadondan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu haqda xabar bo'lgach, Uzor sollallohu alayhi vasallam ta'kidladilar, milliy sadoqat ko'rsatishga biz haqliroqmiz dedilar. Chunonchi Uzor sollallohu alayhi vasallam muhojirlarning bayrog'ini Hazrat Alidan olib Hazrat Mus'ab ibn Umayrga topshirdilar. Hazrat Mus'ab ibn Umayr ham Talha aloqador bo'lgan qabiladan edi. Hazrat Mus'ab ibn Umayr Uhud g'azotida shahid bo'lgan. Uhud g'azoti kuni Hazrat Mus'ab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilarida jang qilayotib shahid bo'ldi. U zotning Ibn Qomi shahid etgan. Tarixda qayd etilishicha, Uhud g'azotida bayroq ko'targan Hazrat Mus'ab ibn Umayr bayroqini muhofaza qilish haqqini o'ta chiroyli ado etdi. Uhud g'azoti kuni Mus'ab ibn Umayr roziyallohu anhu bayroqni ko'targan paytda Otliq ibn Qomi unga hujum qilib, qilich bilan o'ng qo'lini kesib tashladi. Shunda Hazrat Mus'ab quyidagi oyatni o'qidi. Va ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. So'ngra bayroqni chap qo'liga oldi. Ibn Qomi unga yana bir bor hujum qilib, chap qo'lini ham kesib tashladi. Ikki qo'lini tirsagida yuqori qismi qolgan Mus'ab o'sha kesilgan qo'llari bilan bayroqni ko'ksagiga siqib oldi. Shundan so'ng haligi mushrik uchinchi bor Mus'abga tashlanib ko'ksagiga nayza sanchdi. Nayza sinib ketdi. Mus'ab esa yiqilib tushdi. Shunda
Banu Abdurdordan 2 kishi, Suvaybat ibn Sa'ad ibn Harmala va Abu Rum ibn Umayr olg'a qadam tashladilar. Abu Rum esa bayroqni ushlab oldi. Bu bayroq musulmonlar Madinaga qaytib kelgunga qadar uning qo'lida bo'ldi. Hazrat Mus'ab shahid bo'lgan paytda 40 yoki undan biroz oshiqroq yoshda edi. Bu voqeani zikr etayotib, Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib o'zining Sirat Xotaban Nabiyyin asarida shunday yozadilar. Quraysh lashkari taxminan 4 tomondan qurshab olgan edi. Ular ketma-ketma hujum qila boshladi. Shu bois har bir lahza o'tgan sayin musulmonlardan ustun kelayotgan edi. Musulmonlar ham biroz vaqtdan so'ng o'zlarini tiklashlari mumkin edi. Ammo baxtga qarshi Qurayshning bir botir askari Abdullah ibn Qawmi musulmonlarning bayroqdori Mus'ab ibn Umayrga hujum qilib, o'z qilichi bilan uni o'ng qo'lini kesib tashladi. Mus'ab darhol ikkinchi qo'li bilan bayroqni tutib, Ibn Qawmi bilan bellashishga chog'landi. Ammo u ikkinchi hujum bilan uning ikkinchi qo'lini ham kesib tashladi. Shunda Mus'ab o'zini ikki kesik qo'llari bilan tushayotgan islomiy bayroqni ko'kragiga siqib oldi. Ibn Qawmi unga 3-chi bor hujum qildi. Shunda Hazrat Mus'ab shahid bo'lib yiqilib tushdi. Bayroqni esa boshqa bir musulmon darhol qo'liga oldi. Mus'abning tana tuzilishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nikiga o'xshar edi. Ibn Qawmi Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ldirib qo'ydim deb o'yladi. Yo ehtimol u makr hiyla qilib ham aldov tufayli shunday o'ylagani mumkin. Qisqasi, u Mus'ab shahid bo'lib yiqilganida men Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ldirib qo'ydim deya shovqin suron ko'tardi. Bu xabarni eshitib, musulmonlarning qolgan kuch-quvvati ham pasayib ketdi va ularda tarqalishlik yuz berdi. Uhud jangida musulmonlar hafsalasi pasayib ketishining yana bir sababi ham shu edi. Ammo keyinchalik ular jamlashishdilar. Ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Mus'abning jasadi yoniga borganlarida uning jasadi yerga yuzlangan holatda yotgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning yonida turgan holda quyidagi oyatlarni tilovat qildilar. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadulloha alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru wa ma baddalu tabdila. Mu'minlar orasida shunday mardlar borki, ular Allohga bergan va'dalariga sodiq qoladilar. Ularning ba'zilari qilgan niyatlarini amalga oshiradilar va ba'zilari esa hali kutmoqdalar va ular irodalarini hech ham o'zgartirmadilar. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Albatta Rasululloh qiyomat kuni sizlarni Allohning huzurida shahid ekanliklaringizga guvohlik beradi. So'ngra atroflaridagi tirik qolgan sahobalarga yuzlanib shunday dedilar: Ey insonlar, bularni ziyorat qiling va ularga salom bering. Mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, qiyomat kunigacha biror salom berguvchi ularga salom bersa, ular alik oladilar. Hazrat Mus'abning birodari Hazrat Abu Rum ibn Umayr, Hazrat Suvaybat ibn Sa'ad hamda Hazrat Umir ibn Rabiya Hazrat Mus'ab ibn Umayrni qabriga tushirdilar. Sirat Xotaman Nabiyinda Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib shunday dedilar: Mus'ab ibn Umayr Uhud shahidlaridan biri edi. U birinchi muhojir bo'lib Madinaga islom targ'ibotchisi bo'lib kelgan edi. Johiliya davrida Mus'ab Makka yigitlari orasida eng ko'p xushbichim va ko'rkam yigit hisoblanardi. O'ta to'qchilik va farovonchilikda yashagan kishi edi. Islomni qabul qilganidan so'ng uning ahvoli butunlay o'zgarib ketdi. Chunonchi rivoyatga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir marta uning tanasidagi matoni ko'rsalar, u bir necha joydan yamalgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning oldingi davrini eslab yig'lay boshladilar. Uhud kuni Mus'ab shahid bo'lganida unda tanasini yopish uchun yetarli mato ham yo'q edi.
oyoqlari yopilganda boshi ochilib qolardi. Boshi yopilganda oyoqlari ochilib qolardi. Chunonchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning buyruqlariga binoan boshi mato bilan yopilib, ikki oyog'i esa shoh shabbalari bilan yopilgan. Sahih Buxoriyda quyidagicha rivoyat qayd etiladi. Hazrati Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhu oldilariga iftorlik uchun taom keltirilganida shunday dedi: Mus'ab ibn Umayr shahid bo'ldi. U mendan afzalroq edi. U faqat bitta matoga kafanlangan. Uning boshi yopilganida oyoqlari ochilib qolar, oyoqlari yopilganda esa boshi ochilib qolardi. Roviy dedi: Mening fikrimcha u Hamza shahid bo'ldi. U mendan afzalroq edi deb ham aytgan. So'ngra Abdurrahmon yana shunday dedi: Bizga dunyo farovonchiligi berilgan. Bizga dunyodan ko'p narsalar berilgan. Men ezgu amallarimizning ajri ertaroq topilganidan qo'rqmoqdaman. So'ngra u yig'lay boshlab ovqatlanmay qo'ydi. Bu dunyoning o'zida bizga farovonchilikni Alloh taolo ajr sifatida berib qo'ygan. Narigi dunyoda bizga biror narsa topiladimi yo'qmi degan ehtimolga borib, Alloh taoloning qo'rquvi va taqvosi hamda Alloh taoloning muomalasi ko'z oldiga kelganida u hissiyotga berildi. Hazrat Hubob ibn Ard rivoyat qilib shunday deydi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga vatanimizni tark etdik. Biz Alloh taoloning roziligini istardik. Ajrimiz Alloh taoloning zimmasidadir. Bizdan shunday kishilar ham bor ediki, ular vafot etdilar. Ular o'z ajrlaridan hech narsa yemadilar. Mus'ab ibn Umayr ham ular jumlasidandir. Bizning oramizda shundaylar ham borki, ularning mevalari pishib bo'lgan. Ular esa mevalarini termoqdalar. Hazrat Mus'ab roziyallohu anhu Uhud kuni shahid bo'ldi. Uni kafanlash uchun bizga faqat bittagina mato topildi. Biz uning boshini yopganimizda oyoqlari ochilib qolar edi. Oyoqlarini yopganimizda esa boshi ochilib qolardi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga uning boshini yopishni va oyoqlariga izhir nomli o'simlikni solishni buyurdilar. Termiziyda Hazrati Ali ibn Abu Tolibdan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam: Albatta har bir nabiyga 7 ta najib yoki naqib beriladi. Menga esa 14 ta berildi dedilar. Biz Aliga: Ular kimlar dedik. Men 2 o'g'lim Ja'far, Hamza, Abu Bakr, Umar, Mus'ab ibn Umayr, Bilol, Salmon, Miqdod, Abu Zar, Ammar, Abdulloh ibn Mas'ud dedi. Hazrat Umar ibn Robiya rivoyat qilib deydi: Otam shunday dedirdi: Hazrat Mus'ab ibn Umar iymon keltirgan paytdan tortib Uhud g'azotida shahid bo'lganga qadar menga do'st va hamroh bo'lib yurdi. U biz bilan birga ikkala hijratda Habashistonga bordi. Muhojirlar orasida u mening do'stim edi. Men undanda xush muomalaroq hamda murosa qiladigan yaxshiroq kishini ko'rmadim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Uhud g'azotatidan Madinaga qaytayotganlarida Uzo sallallohu alayhi vasallam bilan Hazrat Mus'ab ibn Umayrning zavjasi Hazrat Hamna bint Jahash uchrashdi. Odamlar unga birodari Abdulloh ibn Jahsh shahid bo'lganini xabar qilishganida u inna lillahi va inna ilayhi roji'un o'qib uning uchun mag'firat duosini qildi. So'ngra odamlar unga tog'asi Hazrat Hamzaning shahid bo'lganini xabar qilishganda u inna lillahi va inna ilayhi roji'un o'qib uning uchun mag'firat duosini qildi. So'ngra odamlar unga eri Hazrat Mus'ab ibn Umayrning shahid bo'lganini xabar qilishganida u yig'lay boshladi va tinchsizlandi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayol kishi uchun eri o'zgacha maqom martabaga ega bo'ladi dedilar. Yana bir boshqa rivoyatda Hazrat Hamna bint Jahash to'g'risida quyidagicha zikr uchraydi. Unga birodaringiz shahid etildi deganlarida u Alloh taolo unga rahm qilsin dedi va u inna lillahi va inna ilayhi roji'un o'qidi. Odamlar unga sizning eringiz ham shahid etildi deyishganida u voh afsus dedi.
Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: ayol kishining o'z eri bilan bo'lgan aloqa munosabati boshqalar bilan bo'lgan munosabatiga o'xshamaydi. Bu voqeani 4-xalifa roziyallohu anhu bir xutbada o'z uslublarida aytib o'tganlar. Unda Hazrat Mus'ab ibn Umayr voqeasini hamda uning shahidlarga zavjasining tuyg'ularini zikr etdilar. U zot shunday deydilar: qaysi sahoba yoki sahobiyaning yaqinlari soni birdan oshiq bo'lganida ularga asta sekinlik bilan xabar berilardi, toki g'am, alam birdaniga ularning qalbini mag'lub etmasin. Chunonchi Hazrat Abdullohning singlisi ham binti Jahash Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lganida u zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: ey Hamna, sen sabr qil va savob umidini Alloh taolodan kutgin. U dedi: ya Rasululloh, kimning savobini? U zot sallallohu alayhi vasallam tog'ang Hamzaning savobini dedilar. Shunda Hazrat Hamna: inna lillahi va inna ilayhi roji'un, g'afara lahu va rahmahu, hani'an lahu shahadatan dedi. So'ngra Huzur sallallohu alayhi vasallam: ey Hamna, sen sabr qil va savob umidini Alloh taolodan kutgin dedilar. U kimning savobini deb so'raganida u zot sallallohu alayhi vasallam: o'z birodaring Abdullohning savobini dedilar. Shunda Hazrat Hamna yana: inna lillahi va inna ilayhi roji'un, g'afara lahu va rahmahu, hani'an lahu shahadatan o'qidi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana dedilar: ey Hamna, sen sabr qil va savob umidini Alloh taolodan kutgin dedilar. Hazrat Hamna: ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, kimning savobini deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: Mus'ab ibn Umayr savobini dedilar. Shunda Hazrat Hamna: voh afsus dedi. Buni eshitib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: dar haqiqat erining o'z zavjasida katta haqqi bor, boshqa hech kimning emas. Ammo sen bunday so'zni nega aytding? Shunda Hazrat Hamna dedi: ya Rasululloh, uning farzandlarining yetim qolganligi mening esimga tushdi. Shuning uchun men tashvishlandim. Ushbu tashvishlangan holatimda ushbu so'z og'zimdan chiqib ketdi. Buni eshitgach Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Mus'ab roziyallohu anhuning farzandlari haqqiga duo qilib shunday dedilar: ey ilohim, ularning vasisi hamda kattalari ularga mehribonlik hamda shafqat qilsinlar va ular bilan yaxshi muomalada bo'lsinlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolari mustajob bo'ldi. Ular bilan yaxshi muomala qilindi. Shu yerda Hazrat Mus'abning zikri yakunlanadi. Inshaalloh kelgusida navbatdagi sahobaning zikri davom etiladi. Men hozir shu kunlarda tarqalayotgan koronavirus vabosi to'g'risida biroz gapirib, jamoat a'zolarining e'tiborini bunga qaratmoqchiman. Hukumat va idoralar tomonidan unga tegishli ogohlantirishlar bildirilmoqda. Biz barchamiz mazkur ehtiyot choralariga amal qilishimiz kerak. Men gomeopatik shifokor bilan maslahatlashib, bu virusning ilk tarqalishining oldini olish uchun dorisini aytib bergan edim. Bu dorini ichish shart. Bu dorini biz 100% qat'iy muolaja deb ayta olmaymiz. Bu muolaja foydali bo'lishi mumkin, ammo 100% kafolat deb aytib bo'lmaydi. Bu virus haqida hozircha hech qanday bilim yo'q, ammo unga yaqinroq xastalikning qanaqa muolajalarini qilish mumkin bo'lsa, unga ko'ra dorilar tavsiya etilgan. Alloh taolo bu dorini shifoli qilsin. Bu dorini ichish kerak, ammo shu bilan birgalikda ogohlantirishlar bildirilayotganlikdek ehtiyot choralarini ham ko'rish lozim. Buning uchun shu narsa ham zarurki, gavjum joylarda ehtiyot bo'linglar. Masjidga keluvchilar ham ehtiyot bo'lishlari lozim. Agar biroz isitma ko'tarilgan bo'lsa yoki badanni holissiz sezayotgan bo'lsa, yoxud aksirayotgan bo'lsa, masjidga bormaslik lozim. Masjidning ham ba'zi haq-huquqlari mavjud. Boshqa kishilarga xastalikni yuqishi mumkin. Bo'lgan kishining masjidga bormasligi ham masjidning haq-huquqidir.
yuqumli kasallikka chalingan kishi masjidga borishidan o'zini saqlashi lozim. Yana shu kunlarda ham, umuman aksirish paytda ham har bir kishi og'zini qo'li bilan yoki dastro'moli bilan to'sishi kerak. Ayrim namozxonlar ba'zi kishilar haqida ularning aksirishidan va og'zini qo'li bilan yoki dastro'moli bilan to'smaganligidan, yana suraklari atrofiga chachrab ketayotganidan darajadagi kuchli aksirishdan shikoyat qilishadi. Yonida turgan namozxonlarning ham huquqi bor. Shuning uchun har bir kishi buni inobatga olishi kerak. Men aytib o'tganimdek, shu kunlarda o'zgacha ehtiyot bo'lish lozim. Ushbu kunlarda doktorlar qo'l va yuzini toza tutishni tavsiya etmoqdalar. Agar qo'llar toza bo'lmasa, yuzga tegizmaslik lozim. Qo'llarni dezinfeksiya qilish uchun surtiladigan dorini surtish kerak. Yoki qo'llarni yuvib turinglar. Ammo biz musulmonlar uchun agar kishi 5 mahal namoz o'qisa va 5 mahal muntazam tahorat ham qilsa, suv bilan burnini ham tozalasa, to'liq tahorat qilsa, bu tozalakning yuqori bosqichidir. Bu qo'llarni dezinfeksiya qilish uchun surtiladigan vositaning o'rnini ham qoplaydi. Mening eshitishimcha, bozorda dezinfeksiya qilinadigan vositalar taqilgan kuzatmalar odamlar xavotirlangan holda barcha narsalarni sotib olib qo'yishdi. Do'konlardagi rastlar bo'sh bo'lib turdi. Ayniqsa bu ish uchun foydalaniladigan narsalar umuman yo'q. Qisqasi, agar yaxshilab tahorat qilinsa, zohiriy tozalik ham bor. Yana kimdir tahorat qilib namoz o'qisa, uning uchun ruhoniy tozalik vositasiga ham aylanadi. Shu kunlarda duolarga o'zgacha ehtiyoji bor. Bunga ham o'zgacha e'tibor qaratishimiz kerak. Masjidlarning haq-huquqlarini aytib o'tdim. Unga tegishli shu narsani ham aytib o'tayki, ayniqsa kishida umuman masjidga keluvchilar paypoqlari kiyib kelishda paypoqlarni ham har kuni almashtirib yuvishlari shart. Agar paypoqlardan badbo'y hid kelayotgan bo'lsa, yonida turgan namozxonlarga aziyat sababchisi bo'ladi yoki orqa safda turgan namozxon uchun sajda paytida aziyatga sabab bo'ladi. Bu haqida ehtiyot bo'lishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim sarimsoq, piyoz yoki piyoz yegan bo'lsa, bizdan chetda bo'lsin yoki masjidimizdan chetda bo'lsin, uyida o'tirsin deya marhamat qilganlar. Ba'zida kishilar kekirdi yoki ularning og'izlaridan badbu hid chiqadi. Shu sababdan ham boshqa namozxonlarga malol keladi. Boshqa namozxonlar uchun ham, masjid atrofi uchun ham noxush vaziyat paydo bo'lib qoladi. Masjidga atir sepib kelish buyurilgan. Hattoki u yerda o'tirish bir yoqda tursin, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham go'shtni masjiddan olib o'tishni ham man etganlar. Demak, masjidni toza tutish hamda u yerdagi havoning tozaligi bir namozxon uchun o'ta muhimdir. Bunga o'zgacha e'tibor qaratish kerak. Biroq bundan ushbu bahona bilan masjidga kelishni tark etish kerak degan ma'no chiqmaydi. Har bir kishi o'zining zohiriy ahvoliga qarab o'z qalbidan fatvo olsin. Esda tutinglarki, Alloh taolo qalblar ahvolini yaxshi biladi. Shuning uchun agar qandaydir kasallik bor bo'lsa, qanaqa kasallik ekanini doktorlardan aniqlab olinglar. Ammo 1-2 kun parhez qilish ham afzalroq. Bundan tashqari, shu kunlarda qo'l berib salomlashishdan parhez tutish shart deb ham aytilmoqda. Zero kimning qo'li qanaqa ekanligi ma'lum emas. To'g'ri, qo'l berib salomlashish orqali mehr muhabbat oshadi. Biroq shu kunlarda mazkur kasallik sabab bundan ham saqlanish afzalroq. Dunyoparast kishilar musulmonlar ayollar bilan qo'l berib salomlashmaydi va ayollar ham erkaklar bilan qo'l berib salomlashmaydi deya ko'p shovqin-suron ko'tarishardilar. Endi ular haqida ham hazil mutayyiblar yuzga chiqmoqda. Germaniya kansleri bilan uning vaziri
qo'l berib salomlashishni rad etdi. Bu haqda ham bir latifa yaratilgan. Shu yerdagi bir parlament a'zosi ham biz koronavirus bois qo'l berib salomlashmaymiz, saqlanmoqdamiz. Bu juda yaxshi ish. Sababi qo'l berib salomlashish bizning an'anamiz emas. Bizning an'anamiz bo'yicha biz sharaf berardik yoki shlyapani boshdan olib egilardik, dedi. Mazkur parlament a'zosi o'z fikrini bildirib, yana shunday ham dedi. Biz ayollar bilan qo'l berib salomlashishimiz, balki quchoqlashib o'pishga ham urinamiz. Ayol kishi buni yoqtirishi yo yoqtirmasligini bilmaymiz ham. Biz majburlab barcha amallarni qilayotgan bo'lamiz. Bu kishilar Alloh taoloning so'ziga quloq solishga tayyor emasdilar, ammo ushbu vabo kasalligi ularning e'tiborini shu narsaga jalb etdi. Alloh taolo o'zi tomon ularga e'tibor qaratishga kuch-quvvat bersin. Alloh taoloning buyrug'iga ular qarshilik qilishar edi. Biz o'ta mehr-muhabbat bilan islomda ayol va erkak kishining bir-biri bilan qo'l berib salomlashishi man etilganini aytganimizda, ular ko'p shov-shuv ko'tarishar edi. Hozir mening eshitishimcha, ko'p idoralarda ham, turli joylarda ham ular o'ta qo'pollik bilan inkor etishadi. Biz o'ta mehr-muhabbat va yumshoqlik bilan shunday salomlashish ta'limimizda yo'q derdik. Biroq endi ular koronavirusdan qo'rqib shu qadar ehtiyotkorlik ko'rmoqdalarki, axloqni ham qo'ldan boy berib qo'ydilar. Demak, bu vabo kasalligi shu tomondan ularni biroz bo'lsa ham yo'lga tushirdi. Men aytib o'tganimdek, bu isloh Alloh taolo tomon olib borishga sababchi bo'lsin. Alloh taolo bu vaboning yana qanchalik tarqalishi va qay darajaga yetishini ham Alloh taoloning taqdiri qanaqa ekanini u o'zi yaxshi biladi. Agar bu kasallik Alloh taoloning noroziligi bois zohir bo'lgan bo'lsa, unda Alloh taolo taqdirining yomon ta'siridan saqlashi uchun Alloh taolo tomoniga ko'proq e'tibor qaratishga ehtiyoj bor. Biz ko'rib o'tiribmizki, bu davrda turli vabolar, kasalliklar, zilzilalar hamda to'fonlar Hazrat Masih Maud alayhisalomning yuborilishidan so'ng ko'payib ketgan. Har bir Ahmadiy shu kunlarda duolarga o'zgacha e'tibor qaratish kerak. Yana o'zining ruhoniy holatini ham yaxshilashlari kerak va bu narsaga qattiq e'tiborlarni qaratsinlar. Dunyo uchun ham duo qilish kerak. Alloh taolo ularga hidoyat bersin. Alloh taolo dunyoga kuch-quvvat bersin. Ular dunyoga ko'proq berilishi hamda Alloh taoloni unutishi o'rniga o'zlarining yaratuvchisi Xudosini taniguvchi bo'lsinlar. Ba'zi g'oyibona janoza namozlarini ham o'qitaman. Birinchi janoza Aqil Ahmad Bat sohibning o'g'li azizim Tanzil Ahmad Batnikidir. U 11 yoshar bola edi. 2020-yilning 27 fevral kuni vafot etgan. Mening nazdimda bu vafot emas, shahidlikdir. Uning voqeasi tafsilotlari quyidagicha. Dehli Gate, Lahordagi Shahidro koloniyada uning qo'shnisi bo'lgan ayol 27 fevral kuni zolimona yo'l bilan qatl etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Mullalarning fatvolari asosida Ahmadiylarni biror bahona bilan qatl etish Pokistonda oddiy hol bo'lib qolgan. Bu qotillik ham o'sha sabablar natijasida ro'y bergan. Shu jihatdan men bu azizni shahidlar sofiga qo'shaman. Qanaqa sabablar bo'lishidan qat'iy nazar, har bir voqeani ortida ham bir sabab Ahmadiyatdir. Hozircha mavjud ma'lumotlarga ko'ra, bu yosh bolaning hech aybi yo'q edi. Tafsilotlarga ko'ra, azizim Tanzil Ahmadning onasi 27 fevral kuni uni qo'shnilari uyiga singlisining qoldirib ketgan. Qo'g'irchog'ini olib kelish uchun jo'natgan. Qo'shnilarning bu xonadon bilan bordi keldisi bor edi. Nima sabablar bo'lgan, buni Alloh taolo yaxshiroq biladi. Uzoq kutilgandan so'ng bola qaytib uyga kelmagach, onasining o'zi qo'shnisi uyiga chiqdi. Dastlab qo'shnilari eshikni ochmadilar.
Ko'p vaqt o'tgandan so'ng eshikni ochgach, farzandi to'g'risida so'raganida qo'shni ayol u qo'g'irchoqni olib qaytib ketdi dedi. Shunda Azizimning onasi o'zi eri aql sohibga xabar qildi. U kishi darhol jamoat ma'muriyati bilan birga bolani izlay boshlashdi. Politsiyaga borib ham ariza bilan murojaat qildi. Ko'chadagi kuzatuv kameralaridan tekshirib ko'rganida bola qo'shnisining uyiga kirayotgani ayon bo'ldi. Ammo u yerdan qaytib chiqmaydi. Politsiyadan yordam olib qo'shnisining uyini tintib ko'rilganda bir sandiqdan bolaning jasadi topildi. Politsiya bolani qatl etgan ayol erining o'zi. Ayolim bolani qatl etib, jasadni sandiqqa yashirib qo'ygan deb xabar qilganini aytib berdi. Bu ayol o'z o'g'li bilan birgalashib bolani qatl etganini tan oldi. Azizim Tanzil Ahmad Butt 2009-yilning 20-noyabrida Lahordan tavallud topgan. Vaqf Now harakatiga qo'shilgan edi. Atfalul Ahmadiyya uyushmasining faol a'zosi bo'lib, jamoat tadbirlariga muntazam qatnashardi. O'z sinfida zehni o'tkir o'quvchilardan sanaladilar. 4-sinf o'quvchisi edi. O'limidan keyin imtihon natijasi keldi. U 750 balldan 729 ball olib, o'z sinfida birinchi o'rinni egallagan. Marhum Azizimning onasi shunday dedi: Tanzil farzandlarim ichida eng ko'p itoatgo'yi edi. Biror ishni qilishdan oldin mendan doim ruxsat so'rardi. Biron qo'shni yoki jamoat mas'uli unga biror ish buyurganda inkor etmay darhol ishni bajarardi. Hattoki qatl etuvchi qo'shni ayol ham ba'zida unga ish buyurardi. Marhum doimo unga itoatgo'ylik qilib ishlarni bajarardi. Maktab o'qituvchilari hamda jamoat mas'ullari boladan xursand bo'lib uni olqishlardilar. MTA dasturlaridan ayniqsa yosh bolalarga tegishli dasturlarni va xutbalarni muntazam eshitardi. Namozni masjidga borib kandasiz o'qirdi. Agar otasi qachondir zavoddan charchab qaytib kelib masjidga borish uchun biroz yalqovlik ko'rsatganida Azizim otasini majburlab masjidga olib borardi. Azizim marhum ortidan otasi Aqil Ahmad Butt, onasi Naila Aqil va 4 opa-singili va aka-ukalari qoldi. Uning 2 birodari va 2 opa-singilisi bor. Alloh taolo marhumga o'z muhabbat og'ushidan joy bersin. Qotillarga esa o'zi chora ko'rsin. Ota-onalariga sabr-matonat ato etsin. Ikkinchi janoza marhum doktor Muhammad Abdulloh sohibning o'g'li Ravildan rayonining sobiq jamoat amiri armiya brigadir Bashir Ahmad sohibnikidir. U 16 fevral kuni Ravilpindida 87 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhum vasiyat tizimiga kirgan edi. U o'z ortidan zavjasidan tashqari 2 o'g'li va 3 qizini qoldirdi. Armiya brigadir Bashir Ahmad sohib 1935-yili Gujrot rayonidagi bir o'ta ixlosmand oilada dunyoga kelgan. Uning otasi doktor Muhammad Abdulloh sohib o'zi bayat qilib Ahmadiyya jamoatiga kirgan edi. Marhum boshlang'ich ta'limni Qodiyonda olgan. 1947-yili 10-sinfni tamomlab, 1952-yili Pokiston armiyasi akademiyasi imtihonidan o'tib, armiya ofitseri bo'lib, 1982-yili armiyadan brigadir sifatida nafaqaga chiqdi. Shundan so'ng uzoq muddat Islomoboddagi siyosat instituti yetakchisi bo'lib mamlakatga xizmat qildi. Shunday qilib u 66 yil mamlakatga xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. Marhum jamoatga xizmatlari quyidagicha. Men uni 2012-yili Ravilpindi jamoatiga amir etib tayinlagan edim. 2020-yilning 8-fevraligacha Ravilpindi shahri va rayoniga amir sifatida xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. U 1979-yili Ravilpindiga
ko'chirilgan edi. 16-yil Amir Noib Ravalpindi shahri va rayoni jamoatining ta'lim kotibi sifatida xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. Fazli Umar jamg'armasining direktori hamda Majlis shuvaroning turli komitalari a'zosi bo'lib ishlagan. Marhum brigadir sohib o'ta samimiylik hamda ixlos bilan dinga xizmat qildilar. Kirishuvchan, mehribon, xalqqa xizmat qiluvchi va muhtojlarga yordam berguvchi kishi edi. Din xizmatlarida ishlardi. Qonun qoidaga hamda vaqtga qat'iy rioya qiluvchi inson edi. O'zi ham faollik bilan xizmat qilardi. O'z sheriklariga ham faollik bilan ishlashni tavsiya qilardi. Din va boshqa ishlarda yalqovlikni yoqtirmasdi. O'z majlisi omila a'zolariga qaysi ishni topshirgan bo'lsa, vaqti kelganda albatta u borasida xabar olardi. Ko'p duo qiluvchi va xalifa bilan mehr muhabbatda bo'luvchi samimiy inson edi. Umrining oxirgi paytigacha xotirasi juda yaxshi edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Masih Maud alayhisalomga oshiq edi. O'zining Ahmadiy bo'lgan uchun doimo Alloh taologa shukrona keltirardi. Qur'oni Karim, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislari va Hazrat Masih Maud alayhisalomning kitoblari doimo yostig'i yonida turardi. Mutolasi o'ta keng edi. Kambag'al va ehtiyojlardagi hech kimga bildirmay yordam berardi. Ayniqsa beva qolgan ayollarning ro'zg'ori ehtiyojlarini ta'minlash uchun ko'proq tashvishlanardi. Doimo ularga yordam berishga shoy bo'lib turardi. Ko'pgina kishilar hamda oilalari u kishidan mutassil moliyaviy yordam olayotgan edilar. Bir kishi marhumning yordam bergan haqida shunday deydi: "Mening do'konim yonib ketganda hech kimga bildirmay, menga katta mablag' berib, hech kimga aytmasligimni ta'kidladi. Men uyga borib, mablag'ni sanasam 200 ming rupiya chiqdi. Tijorat ishlarim yana tiklanganida men mablag'ni qaytarib berishga urinsam, u qaytib olish uchun bermagan edim", dedi. Ravalpindi rayonining targ'ibotchisi Tohir Muhammad sohib yozadi: Amir sohib o'ta vazmin mizojga ega edi. Kam gapiruvchi, rahmdil va ko'p duo qiluvchi inson edi. Juma kuni juma vaqtida ertaroq masjidga tashrif buyurib, o'ta tazarru va yolvorish bilan nafl o'qirdi. Shosha-pishi namoz o'qimardi. O'zi tarbiya ko'rgan joy Qodiyondagi sahobalar hamda oqsoqollarning voqealarini aytib berardi. Xotirjamlik bilan namoz o'qirdi. Minnatdorchilikni bildirardi. Hadislarda kelgan duolar va zikrlarga e'tiborlarni jalb etardi. O'zi hamda duo qiluvchi va uzoqdan uzoq namoz o'quvchi kishi edi. Odamlarning e'tiborini ham bunga jalb etardi. Do'stlari va ehtiyojmandlarga yordam berganini har bir kishi yozgan. Biror narsa evaziga unga minnatdorchilik bildirilganida uni man etardi. Hazrat Masih Maud alayhisalom kitoblariga oshiq edi. Kitoblarni muhim mazmunlarni majlislarda aytib berardi. Fazli Umar jamg'armasining direktori bo'lib ham ishlagan. Mazkur jamg'armaning kotibi Nosir Shams sohib yozadi: 2011-yildan boshlab 2019-yilning oxirigacha Fazli Umar jamg'armasining direktori bo'lib ishlab turdi. Boshliqlar kengashining barcha majlislarida yoshi ulug' hamda sog'lig'i nochor bo'lishiga qaramay qatnashardi. U kishi duolari hamda maslahatlari bilan taxminan 10 yil bizga rahnamolik qilib turdi. Marhum o'ta ixlosmand va o'zgacha bir fazilatli men o'zim kuzatganman. U ham bo'lsa Alloh taolo bilan bo'lgan aloqasi va o'ta ko'p tazarru bilan namoz ado etishidir. Alloh taolo marhumga rahm qilib, uni mag'firat etsin, uning darajalarini yuksaklantirsin. Farzandlariga ham uning ezguliklarida davom etishlikka Alloh taolo kuch-quvvat bersin. 3-janoza Faysalobodga qarashli 121-jin bego'kovollik doktor Hamiduddin sohibnikidir.
U 2020-yilning 29-fevralida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhumning oilasiga Ahmadiyat otasi Muhammaddin sohib va Fathuddin sohibning birgalashib bayat qilishlari orqali kirib kelgan. Ular ikkinchi xalifa radhiyallohu anhu davrlarida bayat qilishgan. Marhum Qodiyonda tavallud topgan. Onasining o'z amakisi Hazrati Mavlona Ibrohim sohib Qodiyoniy Hazrati Masih Maud alayhisalom sahobalari bo'lgan. U nasroniy dini bo'yicha mashhur olim bo'lgan. Uzoq muddat Qodiyondagi Ahmadiya madrasasida o'qituvchi bo'lib ham ishlagan. Hindiston bo'lingandan so'ng marhumning oilasi Faysalobodga ko'chib kelib o'rtoqlashgan. Marhum kasb jihatidan farmatsevt edi. Shu jihatdan u butun hududda insoniyatga xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. Muhtojlarni bepul muolaja qilardi. O'ta sodda, taqvodor, yoshligidan boshlab namoz va ro'zalarga rioya qiluvchi inson edi. Marhum Alloh taoloning oyat alomatlarini ko'p hurmat qilardi. Xalifat bilan ko'p mehr-muhabbatda bo'luvchi, mehribon, Alloh taologa tavakkul qiluvchi, omonatdor inson edi. Barchaga yordam berar edi. Hech kimni noumid qoldirmasdi. U jamoatning turli lavozimlarida ham xizmat qilishga imkon topgan. Marhumning bir o'g'li Karimuddin Shams sohib targ'ibotchi bo'lib shu kunlarda Tanzaniyada xizmat qilmoqda. U xizmat bilan band bo'lgan bois otasining janozasida ishtirok etolmadi. Marhumning bir kuyovi targ'ibotchi va yana bir kuyovi esa mahalliy targ'ibotchi bo'lib ishlamoqda. Bir nevarasi Robladagi Jomia Ahmadiya oxirgi bosqinchida o'qimoqda. Shuningdek, o'g'il nevaralari va qiz nevaralari Vaqf Now harakatiga qo'shilishgan. Alloh taolo marhumni mag'firat etib, unga rahm qilsin. Uning darajalarini yuksaklantirsin. Uning avlodlariga ham vafo bilan o'zi bayat qilganlarini ado etishga kuch-quvvat bersin. Men aytib o'tganimdek, namozlardan so'ng g'oyibona janoza namozlarini o'qitaman. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله